Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My house kuzatib borayotganlar. Navbatdagi yangi obyektimiz Mirzo Ulug'bek tumanida Nikitinada joylashgan 2.1 sotik maydonga ega bo'lgan uy-joy binoni umumiy kvadrati 260 kvadrat metr. Kompaktli uy. Hovliga kiraverishda chap tarafda hojatxona, zelenoy zona. Bitta mashina sig'adiganlik joyi bor. Binoda 5 ta xona. 4 ta sanuzel bor. 2 ta hol. Binoga kiraverishimizda hol. Chap tarafda kuxna joylashgan. Joyda zal. Zallar razmeri 7x5. Гостевая спальня. Ничего санузел бы нам. Birinchi qavat uchun общий санузел. Demak, birinchi qavatda kuxna, zal, gostevaya spalniya, ikkita sanuzel bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda uchta spalniya komnata. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda bitta xol. Bu xonalarni joylash tartibi. Bolalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Родительская спальня, ичида санузел, гардероб. Qavat uchun общий санузел. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta spalniya komnata, 2 ta санузел bo'ldi. Maysim Gorkiyga yaqin joylashgan uyimiz. Ofis uchun joy qidirib yurganlarga ham ma'qul bo'ladigan joy.
Bu ara podval geçtik. Üyeteği splaşlı podval. Bu konada katilini joylaşken Nemi joyimizi Mirzo Ulug'bek tumani Nikitina Maksim Gorkiy metrosiga yaqin joyda joylashgan 2x1 sutka maydonga ega bo'lgan 5 xonadan iborat 4 sanuzel hovlida yana bitta sanuzel bor. Binoning umumiy kvadrati 260 kvadrat metr. Uyga narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.